Tak. Молодцы. Qaraması bo'ladi. Kichkina to'yib qolganmi? Ko'rabmi, kichkina to'yib. Shot qo'llarini. Mana buni kiyib ol. Yoshi. Gapirsiz İlhom, biraz gapir. Ha, nima deydi? Ha, gapir biraz vaqtinga. Ha. Said Botir bo'ldi endi. Ey, yaxshi. Ketishga qarang. Mana ketyapti. Ilhom, bizlarga qarab hayda. Nerede? Mana yaxshi kelishi. Ha, u kishi. Ana shuni olamiz. Ha, davay, ha. Olamiz. Ana. Yurish sal o'lib qoldi endi. Yo, sizni menga og'izdan anasi chiqib ketib qoldi. Shuni o'chib qoldi. Yo'q. Bizga. Qo'yama. Shunday. Qarasayda yuribdi. Knam, давай. Uvereni chiqindi, давай. Balandi. Ham kulib qo'ymanda bizga qarab endi. Ha. Ata bo'lib nes. Kadr qo'y. Yaxshi kadr. Ana. Ana shunday qo'ydik aka. O'rtam bo'ladi. Ana. O'g'lingiz bilan gapirishing, menga qaramasdan. O'g'lingiz bilan gapirishing. Ha. Ilhom sahardan buyoqqa qarab qo'y. Ha, yaxshi. Ha. Endi senga olib ketdinglar, olib ketdi, gapirishib ketinglar. O'tiringlar. Ha. Voy. Yo, sen qattiq Sekin. Ha, olib ket, tur. O'tirsin, sekin. Ha. ijodkor sifatida men avvalambor ustozlarni suhbatiga muyassar bo'ldim.
o'zimga ustoz bo'lgan odamlarni. O'tganlari bo'lsa rahmatlik qilsin, barhayot bo'lganlarning umrlari daroz bo'lsin deyman. Va nihoyat ikkinchidan dunyoda men yolg'iz yurmadim. Meni tengdoshlarim bilan birgalikda adabiyotimizda yaxshi yomon kunlarini aravasini deymizmi, birgalikda tortishda tengdoshlar bilan birgalikda yashadik, ijod qildik. Va nihoyat endi men o'zimni ustoz deb e'lon qilishdan fikridan uzoqman. Lekin sevikli shogirdlar ham menga nasib qildi. Izdoshlarim, yosh shoirlar, yosh ijodkorlar bular. Ularning kamolotini ko'rish nasib qildi menga. Undan keyin men o'zim uchun shunday o'zim aytdimki, bu dunyoda avvalambor hech kim men buni ishlab turibman dunyoni deb mumkin emas. Lekin izingdan ortingda nima qolishi kerak? Ana shu jihatdan men juda ham faxrlanamanki, adabiyotimizda yosh nihollari bular bor, bular bilan zamondosh bo'lib turganimda faxrlanaman. Va nihoyat hozirgi zamonda, shu kunlarda yer yuzida eng buyuk zotlar bilan hamsuhbat bo'lish, ular bilan baqamti yonma-yon yashash, mehnat qilish sharafiga men muyassar bo'ldim. Bobo nabirasini yetaklab bir kun qabristonga bordi ziyorat uchun. Marhumlarga tilab ajru halovat, bobo cho'kka tushib qildi tilovat. Nabira so'radi, bobo bular kim? Bobo javob qildi, yaxshilar o'g'lim. Nabira nogahon so'z qotdi shu on, yomonlarning qabri qayda bobojon? Shunaqa gaplar. Shukrona ayt avval parcha non uchun, so'ng qultum suv uchun shukrona takror. Chunki bu olamda yashirmoq nechun, senga shularni ham ko'p ko'rganlar bor. Buyuklar baxtiga havas qil, ammo insonliging uchun shukr aytgil zinhor. Chunki bu olamda sen uchun hatto oddiy insonlikni ko'p ko'rganlar bor. Eng teran chashmadek tinib, sizilib, asrlar qaridan keladi xabar. 2000 yil burun chayla buzilib, qo'rg'on barpo bo'ldi, yaraldi shahar. Farzandman, bag'ringda kezurman men ham, sensan mening uchun maskan mo'tabar. Toshkentdan boshlanur menga ham olam, dengizlardan nari qit'alar qadar. Sen quyosh shahrisan, faxrimsan azal, omon bo'l hamisha o'zbeki yerim. Sensan munis, mushfiq sharqimga haykal, tuhfa bo'la qolsin senga shu she'rim. Birin ketin o'tib borar asrlarning karvonlari. Oh, ne chog'liq xatarlidir uning oshar dovonlari. Inson zoti murodiga
alal abad yetar edi. Ushalsagar umidvor zot Navoiyning armonlari. Fursat keldi, do'stu g'anim kimligini bilay bukun. Jami bashar farzandiga saodatlar tilay bukun. Ko'kka boqib sahar chog'i iltijolar qilay bukun. Nurga to'lsin aziz bobom Alisherning makonlari. Tuxumdan chiqdi-yu, keltirib uni shu loyqa havuzga tomon otdilar. Tashlandi ushoq yeb o'tadi kuni. Xoru xas qazonlar ustini yopdilar. Dunyoda ko'rgani shu tor havuzcha va gavjum tollarning achchiq xazoni menga alam qilar. Tilla baliqcha bir ko'lmak havuz deb bilar dunyoni. Kecha oqshom falakda oy bo'zarib botganda, Zuhro yulduz miltirab xira xanda otganda, ruhimda bir ma'yuslik, sokinlik uyg'otganda, men seni esga oldim, birinchi muhabbatim. Eslab xayolga toldim, birinchi muhabbatim. O'tdi yoshlik zavq bilan, gohi to'polon bilan, gohida yaxshi bilan, gohida yomon bilan. Ayro ham tushdim ba'zan, qalb bilan, iymon bilan. Lekin seni yo'qotdim, birinchi muhabbatim. Mangu g'aflatda qotdim, birinchi muhabbatim. Dunyo degan shundayin, anglab bo'lmas sir ekan. Goh keng ekan, gohida tuynuksiz qasr ekan. Lekin inson hamisha bir hisga asir ekan. Nechun bilmovdim avval, birinchi muhabbatim. Parvo qilmovdim avval, birinchi muhabbatim. Qani ayt, maqsading nimadir sening? Nega tilkalaysan bag'rimni ohang? Nechun kerak bo'ldi senga ko'z yoshim? Nechun kerak rubob senga shuncha g'am? Eshilib, to'lg'onib, ingraradi kuy. Qaylardan kelmoqda bu ahu faryod? Kim u yig'layotgan? Navoiymikin? Vayonmay kuychisi hayyommikin dod? Bas yetar cholg'uvchi, bas qil sozingni. Bas yetar ko'ksimga urmagil xanjar. Nahotki dunyoda shuncha g'am bordur. Agar shul munojot rost bo'lsa, agar aldamasa shu sovuq simlar, gar shul eshitganim bo'lmasa ro'yo, sen beshik emassan, dorsan tabiat, sen ona emassan, jallodsan dunyo.
eshilib, to'lg'anib, ingranadi kuy. Asrlar g'amini so'ylar munojot. Kuyi shunday bo'lsa, g'amning o'ziga qanday chiday olgan ekan odamzod. Bastakor Mutal Burxonov xotirasiga o'lmagay jismimdagi jon san'atim, to abad qalbimda iymon san'atim. Ikki dunyo mulki birla teng o'zing, menga ham bo'lding sharaf shon san'atim. Goh Navoiy, goh Hayyom, goh Hofiz, jo'r bo'lishdi senga giryon san'atim. G'unchaga xor hech tarahhum qilmadi, har tabassumingda isyon san'atim. O'tdi umrim, yor dedim yolg'iz seni, zurriyodim dilda armon san'atim. Sen ulug' yurt madhi bo'lding ming shukr, to'ldi shavqqa yeru osmon san'atim. Rozi bo'lgil, men Mutal Burxon edim, yodga ol jon O'zbekiston san'atim. Men bu cho'llar qo'ynida tug'ilib topdim kamol. Ko'hna sardobalarda ko'milib qoldi dardim. Lekin narri arslondan sut talab qilgan misol, olis shahar tog'lardan ilhomimni axtardim. Yo'l yursang har joylarda rabotlar vayronasi, Iskandar Qutaybadan qolgan sonsiz dahmalar, bu yerlarda ilk bora yangragan Temur sasi, Chingiziylar boshiga solib qo'rquv vahmalar. Men bu kun sahar chog'i zarrin quyoshga boqib, o'sha ajdodlarimning nomini she'rga soldim. Maskanini yoritmoqqa qalbimda shu'la yoqib, lavhi yodin bitmoqqa tunlardan siyoh oldim. Endi shukuhin berdi xalqimga buyuk shuur, buyuklikdan buyuklik tug'ilib kelgan doim. Sen ham shu buyuk elda yashnay ber doim mag'rur. Ey sen azamat xalqim, ey sen tug'ilgan joyim. Kimdir savol berdi, aytkil Muhammad, yolg'iz sen rasulsan butkul olamga. Kimga ko'p yaxshilik aylay o'zing ayt, ota onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi, tingla birodar, gapimni bir bora quloqqa ilgil. Imkon topa olsang dunyoda agar, eng avval onangga yaxshilik qilgil. Bu hikmat sharhini o'yladim uzoq, rostdan ona yerur qiblai olam. Garchi barchamiz ham padarmiz, biroq onadan tug'ilgan
payg'ambarlar ham. Bir qarasam do'stu yordan ko'nglim to'xtay. Bir qarasam atrofimda hech kim yo'qday. Bir qarasam suyanchiqday bolalarim, bir qarasam ular siniq lolalarim. Bir qarasam bu dunyoda baxtim borday, bir qarasam butkul olam menga torday. Bir qarasam shon shuhratga yo'rilganman, bir qarasam endigina tug'ilganman. Assalom azizim Qayrag'och og'a. Balki men jiyanman, sen menga tog'a. Farqimiz bittadir, sening tiling yo'q, yurarga oyog'ing, ketar yo'ling yo'q. Lekin baxtlidirsan, soya solursan, bahra olganlardan duo olursan. Tog'ajon, meningchi ahvolim mushkul, mendan panoh topgan qarg'aydi nuqul. Bitta iltimos bor, o'rin almashsak, men ham daraxt kabi yashasam andak. Senchi bu dunyoga inson bo'lib boq, mayli bir kun meni o'tin qilib yoq. Esgan bu ilk bahor shamolimi yo qaydadir adashgan kech kuzning sasi. Rangi ham, tusi ham noayon dunyo, 50mi, 60mi umr o'rtasi. Xipchining chuh-chuhlab etagi bog'liq, bolakay shavqini kelar u yoqdan. O'ngirin qoqqancha ko'ksoqol otliq chiqib ketayotir hozir bu yoqdan. Sokin muyulishda kokilin o'ynab, yor kutgan dilbarga tushdimi ko'zing? O'ta ber falakning charxini o'ylab, u sening ehtimol qizing, yulduzing. Ko'rgan bir tushunga topmading ta'bir, yam yashil tog' emish, tepasichi qor. Qay kun qabr uzra ham do'sting uchun bir va o'zing uchun ham yig'lading bir bor. Qaraysan yiroqda bir yo'lchi tanho, na ortga burilar, na chiqar sasi. Boshda toj, dilda o't va qo'lda aso, o'sha ketayotgan umring o'rtasi. Men tojik farzandiman, vatanim O'zbekiston. Navoiylar dilbandi, she'rlarim unga doston. Yurtimda ko'pdir yozuvchi-yu shoirlar, ularga havas qilib yozgim kelar ko'p she'rlar. Abdulloh Muhammad shoirlarning ustozi, ulardan saboq olar qalbimdagi she'riyat. Agar do'stlar erur sodiq, bir-birin qayratib bo'lmas. Agar qilg'il necha fitna,
alarni ayratib bo'lmas. Demişler maru qushni bir qafasda asratib bo'lmas. Vatandan ayrı ko'ngilni bilingki yayratib bo'lmas. Va ayni bandi bulbulni chamansiz sayratib bo'lmas. Vatan deb men bayon qildim ayo do'stlar Muhammadni. Vatanni kim ulug' bildi, aziz bildim men kasni. Vatan deb jo'sh urar ersa, ko'targum boshima xasni. Vatandan ayrı ko'ngilni bilingki yayratib bo'lmas. Va ayni bandi bulbulni chamansiz sayratib bo'lmas. Nadomat birla boqlayman vatan sizlarga har doim. Egib boshini zor yig'lar agarchi davlati qoyim. Faqir bo'lsam da bor yurtim, toju taxtim borar joyim. Vatandan ayrı ko'ngilni bilingki yayratib bo'lmas. Va ayni bandi bulbulni chamansiz sayratib bo'lmas. Vatan sen hur, yo'ling shonli, qadamni tashlagil shahadam. Faxrla boqqay Abdulloh, ko'zida shodligida nam. Panohingni tilab haqdin, dilida iltijo har dam. Vatandan ayrı ko'ngilni bilingki yayratib bo'lmas. Va ayni bandi bulbulni chamansiz sayratib bo'lmas. Bor ekan-u yo'q ekan. Bir bola bo'lgan ekan. Hammani sansirashni u odat qilgan ekan. Otani ham sen dermish, onani ham sen dermish. Bir kun muallim unga shunday deb tanbeh bermish. Sen siraysan hammani, shu jumladan meni ham. Bunday xunuk odatni tashlagin endi ukam. Mening bir maslahatim natija berar bilgin. Siz deyman deb barchani 100 marta yozib kelgin. Ertasiga bolakay vazifani bajarmish. Aytganini 100 emas, 200 bor qaytarmish. Muallim shoh, men senga ishongan edim-da. Bola dermish, seni bir xursand qilay dedim-da. Umr o'tayotir. Hushyor bo'l bolam. Endi qaqshayotir otang asabi. Malol kelayotir hatto baytlar ham. Omoch tortayotgan qush ho'kiz kabi. Tashqarida sekin qoraymoqda kuz. Barglarini zil havo kelmoqda bosib. Tomay degan tomchiday yulduz mening ruhiyamga g'oyat munosib. Nimani ko'rdim men yorug' dunyoda? Nahot shuncha og'ir tiriklik ishi. Dardim yetmaganday undan ziyoda jajji opalaring cheksiz tashvishi. Yolg'izlik, nadomat, og'riq, husumat umr yo'llarimni burjga tiqdilar. Taqirda o'stirgan edim bir daraxt, mevamni terdilar, so'ngra yiqdilar. Charchoq yengayotir, unutma bolam, ehtiyot boq endi o'ngu hushimga. Orom olsam agar niyat qil har dam, yorug' kunlar kirsin mening
boshimga. O'g'lim, so'ramasman sendan mol dunyo. Uy ham qurib berma, mayli alomat. Mayli ko'zlarimga bo'lmagil ziyo. Yonimda yursang bas, sog'u salomat. Mayli ko'tarmagil meni yelkangda. Qalqon ham bo'lmagil yoqsa malomat. Bir kuni yostiqqa boshim tekkanda, tepamda tursang bas, sog'u salomat. Dunyoda diyonat hali mavjuddir. Hali mard yigitlar yashab yuribdi. Onalar oq suti hamon oq sutdir. Quyosh ham falakda porlab turibdi. Hali qay dillarda yashar Tangri ham, hali afsonalar o'lib ketmagan. Hali sof tuyg'ular topmagan barham. Inson orzusiga hali yetmagan.